Xo'ja afandi, agar ruxsat bersangiz, darveshlarimiz bilan suhbatlashib, ularga savol bermoqchiman. Albatta, hukmdorim, marhamat. Sizlarga bir savolim bor, o'g'illarim. Alloh taolo barcha maxluqotlardan, ya'ni insonlardan, farishtalardan, shaytondan, jinlardan, butun koinotdan oldin nimani yaratdi? Marhamat, o'g'lim. Jannat va do'zaxni, hukmdorim. Siz aytingchi? Inson ruhini, hukmdorim. Ismingiz nima, o'g'lim? Ahmad. Demirchilik Ahmad Sidqi, hukmdorim. Sizni biror javobingiz bormi? Qalam surasi 1-oyat. Alloh taolo aytadi: Nun. Qalam bilan va satrlarga yozadigan narsa bilan qasam. Yaratilgan birinchi narsa qalamdir, hukmdorim. Rivoyat qilinadiki, Hazrati Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Alloh birinchi xalq qilgan narsa qalamdir. Unga qiyomatgacha bo'ladigan har bir narsaning taqdirini yozishni buyurdi deb marhamat qilganlar. Alloh taolo qalamga, arshga la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deb yoz dedi. Qalam buyurilganini yozdi. Qalam payg'ambarimizning ilk nuridir. Ikkinchi nuri esa arshdir. Uchinchi nuri quyosh, oy va yulduzlar bo'ldi. To'rtinchi bo'lib jannat va jannat saroylari, dunyo va oxirat go'zalliklari, odam atoning nuri, farishtalar va jinlar yaratildi. Mashalloh. Mashalloh, o'g'lim. Savolni javobini bildingiz.